Ya assalomu alaykum aziz Tomosha TV kanalimiz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borishayotgan jamiki aziz yurtdoshlar. Hurmatli do'stlar, bugun ertalabdan xudo xolasa sizlar uchun foydali ma'lumotlar berish uchun aeroport Sheremetyevoga yo'l oldim. Qanaqangi savol va takliflaringiz bo'lsa, sizni qiziqtirgan savollaringiz albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Sizlar uchun bugun kechga xudo xolasa chiroyli video syomkalar bilan sizlarga e'tiborlaringizga havola etamiz.